işten sağlık gelip bana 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 Futbol bo'lsa ham aytamiz, ishtir ajali bo'lgandan keyin o'sha zo'rlagan bolalarni topishga yordam berasizlar degan umiddaman. Aytish bo'yicha opa mana shu tomondan keladi, har kuni mana shu tarafga Toshkentdan. Qaysi shevaga ko'proq o'xshadi? Shevasi taxminan. Vodiyliklarga o'xshadi. Vodiyliklarga o'xshadi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Shahfuz va Habib Brat kanali obunachilari va kuzatuvchilari. Bizga kecha Moskva shahridan bir o'zbek qizimiz murojaat bilan chiqdi. Ya'ni o'zbek qizimizni 3ta iflos harromi zo'rlagani aytib berdi. Bu voqea yuzasidan biz voqea joyiga bordik. Aslida ular 5 kishi bo'lgan, 5ta erkak, 3ta iflos harrom. Muhtamiz. Do'stlar, o'zlaringizni, fikrlaringizni kommentariyaga yozib qolasizlar degan umiddamiz. Sababi kommentariyani mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar albatta o'qishadi. Bu masala, bu ayolda 3 kishilab tinmay zo'rlagan xorromilarni agar kimdan kim eshitgan bo'lsa, do'stlar, mana shu pastdagi raqamlarga telefon qilib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Mana shu 3 ta chortlarni topishga yordam berishlaringizni so'rab. Habib Brat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Uyalmasdan, qo'rqmasdan gapiravering. Bu yuzingiz ko'rinmaydi. Bo'ldi, siz aytgandek bo'ladi. Yuzingiz tushmaydi. Bo'lgan voqeani to'g'ri batafsilroq tushuntiravering. 3 oydan beri bunaqa holga tushmagansiz? Yo'q, tushmaganman. Nima bo'ldi? Mana shu Astonovkaga chiqib keldingiz. Nima bo'ldi, shuni aytib bering. Men 6:30 dan Astonovkaga chiqib keldim. Astonovkaga turganimda bitta Lada Ragusga o'xshagan mashina to'xtadi-da, o'zbeklar ekan ichida. Keyin bizlar ham shaharga ketamiz, o'zbekmisiz dedi. Unda o'zbekman deganimda, bizlar ham shaharga ketamiz, sizni ham qo'shib olib ketamiz, yuring opa dedi. Keyin men yo'lainim keladi, shunda ketaman deganimda, hammamiz o'zbekmiz, musofirda yuribmiz, yordam qilamiz. Yuring dedi. Keyin men ularga ishonib, o'zbekligi uchun ishonib mashinaga o'tirgan edim. Keyin nima bo'ldi? Mashinaga o'tirdim. Ular 5 kishi edi. O'tirganimda ular meni qanaqadir o'rmonga qarab haydab ketishdi. Shu atrofda o'rmoniga, to'g'rimi? Shu o'zi shu atrofda o'rmon bor. Bizdan bitta stanovka narida o'rmon bor. O'rmonga borishdi keyin men. Keyin nima dedingiz? Qani nima dedi ular? Ularning gapi, so'zi ichganmi, ichmaganmi, chakkanmi, chakmaganmi? Ular orasida bittasi ichgan ekan shekilli. Orada bittasi ichgan ekan. U ichgani uni teginmadi. U ikkitasi bor ekan. Ichgani teginmadi. Yo'q, ichgani teginmadi. Va o'rmonga olib kirishdan oldin sizdan birov so'ragan yo'q. O'sha yerga boramiz, boramiz. Siz ham bilmagansiz, shundaymi? Shaharga ketyapman. Yo'q, men xabarim yo'q edi. Ular shunday burib olib kirib ketdimi? Kelib. Mashin bilan kirib ketdimi o'rmon? Mashina bilan kirib ketdi. Ichkariga mendan uni so'ramadi uni. Keyin bundoqda aniqlik kiritaylik. O'sha bo'lgan voqea joyini ko'rsata olasizmi? Ko'rsata olasizmi o'sha qayerga borganingiz, masalan? Borgansiz, ko'rgansiz, baribir bu odam mashina mingandan keyin qayerga borayotganligini hech bo'lmasin orientir olib ketaveradi. Baribir shu yo'ldan yurgansiz. Siz qaysi tomonga olib kirib ketganini, o'sha bo'lgan voqea joyida ko'rsata olasizmi? Ko'rsata olmadingiz. Bo'lmasa, ko'rsata olasizlar o'sha joyda. O'sha odamlarni hozir, o'sha odamlarni oldin ham ko'rganmisiz? Yo'q, ko'rmaganman. Aniq o'zbek bolalar ekanligini bilasizmi? Chunki o'zbekcha gapirdi, o'zbek edi, aniq o'zbek. Shevasi, masalan, shevasidan qanday shevasi? Masalan, endi o'zimizda ham viloyatlarning shevasi bor-da, har xil vodiyda vodiycha sheva. Buxoroda tojikcha sheva. Ana shunday shevalarimiz ham bor-da. Shevasida masalan bir hisob qolmayapti shu odamlarda, bular bolalarda ham. Sizlar dalboyapsizlar, bular nima qo'yasizlar, bular. Qarang. Hammada bir opa bor. Mana siz hozir
Mesela yürüpsiz, bana vodili adı şevasını bilasız, vokali adı şevasını bilasız, Samarkand, yok Cizak, hamasının uzun şevası bu, Toşkili adı. Kaç şevaya kupra okşadı? Şevası, tahminen. Vodilikler gökşar. Vodilikler gökşar. Kimler kanlı? Akurat ne kim geldim, yok. Rabotçi bana stroyke işlediğin bolla gökşar mıdır? Stroyke de işlediğin bolla gökşar. Rabotçi. Bu masam kursatın, kursat olasın, yol bulan borsa. Hürmetli abunacılar, hürmetli kuzatuşlar, video devamını koru boruyla ve maksimal derecede videonun tarikatıyla iltimos kolamız. Telegram, Instagram, cami ki neşte içtimai tarıma borsa, hamacayı tarikatıyla. Videonun devamı hazır sizler bilen oşa vakıya bugün cahaya yol alamız. Videonun kuzatışta devam ediyle. Hozir murojaatlar juda ko'p, hammasini chiqara olmayotganimizga ham uzr so'raymiz. Men kecha kechqurun bizga telefon qilingan, men ertam bilan da mana shu ish bilan yuribmiz. Ko'rasizlar? Qayerda? Mana shu tomon edi. Ishlamayapti. Bu voqea joyiga keldik, mana ko'ramiz. Yuring, yuring. Bu da kaçan yaşa kaldı? Ha? Bu da adı min. Yanda. Ha. Olib kelishdi, ikkitasi qolgan edi. Ikkitasi mashinda edi, ikkitasi tushmadi. Uchtasi olib kelib, mana mana degandan keyin. Mana qon. Hamma ishladi bu, yana to'g'rimi? Nima nima bu? Qoqaroq qon bu. Bu men. Ha, bu men qon. Qan jarohati ham yetkizgan sizga uni? Yetkizgan. Bette ikkitasi keyin kelib orqamdan bularga kelib yo tegmanglar deb anaqa qilgani uchun. U ikkita bola orqada mashinada o'tirgan bolalar bilan bu uchalasi urushib qolishdi. Aha. Mashindagilar o'sha aytganingizdek sizni ajratmoqchi bo'lgan, ular ajratmoqchi bo'lishdi. Tayoq yegandan keyin qochib ketgan edingiz-a? Ular urgandan keyin bular uchalasi, u ikkita bolani urgandan keyin u ikkovi ketib qolishdi. Bu birga ishlashar ekan ular stroykada. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yerda nima bo'ldi? Birinchi sizni shu yerga olib keldi sudroq. Nima? Qanday bo'ldi? Berga olib kelib, menga zo'ravonlik qilishdi-da. Uchtasi, ikkitasi mashinada edi. Keyin ikkitasi men baqiraverganimdan keyin ikkitasi tushib kelishdi. Keyin qo'yinglar, ketdik, ketdik, bironta kelib qoladi, ketdik degan uchun u ikkovini ham urib jo'natib yuborgan. Urgani uchunki u ikkovi ketib qolishdi. Har kuni uyiga mana shu ostanovkadan qatnaydi. Shu yerga to'xtab, bir Largus to'xtab 5 kishi bo'lgan ekan. Endi opani aytishi bo'yicha 5 kishi shu bo'lgan ekanda shaharga o'zimiz olib ketamiz deb. Aytishi bo'yicha soat 6:30 da chiqqan ekan, 7 da avtobus o'tadi ekan bu yerda.
Özümüz yurttaşlar deyip 5 kişi bular, mayli 2 kişi bo'lganda ham 1 kişi bo'lganda ham minmasdim. 5 kişi bo'lgani uchun ko'pchil deb mingan ekan. Mingandan keyin opa borib opani 3 kişi zo'rlagan ekan. Videoni davomini ko'rasizlar.